Salam dostlar, huzur etkenlerle hoş geldiniz. Bugün video roligimizde preview'dan görüp durupsuz kanalga odam koş örgənəmiz. Bu albatta bepul. Onun için bizi kollab kuvvetlab kanalımızga abone olup oldida qo'ng'iroqchani yaqib qo'ysangiz siz adashmagan bo'lasiz. Bu kanalda foydali dasturlar, foydali videolar chiqarishda davom etamiz. Bizi kollab kuvvetlab tursanglar albatta tez-tez video rolik tayyorlab boraman men. Video deyam ko'p cho'zdirmasdan video darslikni boshla qolaylik. Qani ketdik. Videoyimizga ham o'tib oldik. Bizga şu programma kerak bo'ladi. Programmada oson. Telegram qanday bo'lsa Telegram ishini bo'ladi. Bu programmani to'g'ri ko'rgansizlar. Bu program ko'p anaqalar blogerlar chiqargan. Men demoqchiman, bu programmada nima demoqchiman? Vaqtingizni olmasdan bittalab ezib o'tirmaysizlar-da. Bitti knopkani ezib, okey deysizlar bo'ldi, o'zi ana bo'laveradi. Hozir uni tushuntirib o'taman, videoni oxirigacha ko'ringlar, o'kizmasdan ko'ringlar. Uni tushunmay qolasizlar deb umidaman. Kiramiz. Buni Telegram anaqamga tashab qo'yaman, Telegramni ko'rsatay. Telegramim qaranglar. Uzret YT deysizlar ham chiqadi. Uzret deseler ham chiqadi. Lipboy Uzret islami, Uzret yeta islami chiqaradi. Xullas shu kanalga obuna bo'lishni maslahat bergan bo'lardim. Nimaga desanglar, zo'r video roligim chiqarish davom etyapman. Endi rivojlanayapman, to'g'risini aytganda, endi rivojlanib kelyapmiz, xudo xolasa. Bundan qiziq video roliklar chiqarishda davom etaman. Uning uchun shu kanalga obuna bo'lib, kanalim birinchi o'chatda YouTube kanalimizga obuna bo'lib, bizni qo'llab-quvvatlab tursanglar, xudo xolasa zo'r-zo'r kontentlar, zo'r-zo'r video darsliklar qilishda davom etaman. Xullas, shu yerga joylab qo'yaman shu programmani. Şu programını şu kanalga joylab qo'yaman, Telegram kanaliga. Xullas, kiramiz. Kirganimizdan so'ng mana bu arabcha yozuv ustiga bosamiz. Shunaqa chiqadi. Qaranglar. Men ulsa nomer olganman, to'g'risini aytganda ulsa nomer olishni ham o'rgatganman, agar bilmaydiganlar bo'lsa, bemalol ko'rishinglar mumkin. Yani ulusa nomerim var. Tak. Yani ulusa nomer alıp koyganman. Şu ulusa nomerde copyright kılamız de. Programı ekiramız. Joylaymız. Ve. Kod barada. Kodda terasılar bu oldu bana. Qiyin joyi yok. Başından örgatib boryapman sizlar uchun. Albatta. Kiramız. Kod kelgan. 93 947. Mana iki bosqichli parollar bo'lsa terasizlar. Mana iki bor. Sizlarda bo'lmasligi ham mumkin. Xullas shunaqa oyna chiqadi. Bilmaydiganlar, biladiganlar ko'p. Bu program aka malaqayu bilaman-u deysizlar, to'g'ri. En muhimi qaranglar. Qizil yozuv turibdi. Ko'ryapsizlar? Hozir sizlarga ko'rsataman. Mana qaranglar. Qizil yozuv. Bu nima degani? Bu zo'r degani. Sizlarda ham shuna chiqsa zo'r. Xullas. Mana yerda bittalab izib, mana izib tura olmaysizlar-da. Xullas ko'ram. Şu joyda şu narsa borki, şuna üstüne bir marta yazasizlar ve şu narsani yazasizlar. Ket. Mana. Ko'ryapsizlar, o'zgaryapti. O'zgaryapti, qaranglar. Shu yerda ham o'zgaradi harf. Mana, o'zgargandan so'ng chiqib ketamiz.
Qaraylar. Chiqib ketamiz. Bu yoq bu yoqqa o'tib, ichi turamiz. Soatga qaraylar mana. Soat ko'rinam, ko'rinmaydim, sizlarga bilmadim-ku. Ichi turamiz, kiramiz ilovaga. Mana ko'ryapsizlar? Mana ko'payaveradi. Chiqib ketasizlar, Telegramga kirasizlar. Telegramga kirib, u bu narsa qilib yuraverasizlar. O'zi bu yerda ketaveradi. Mana kirasizlar, mana to'planyapti. Bu to'plangandan so'ng o'rgatib o'tdi, o'rgatib o'tdi, to'plangan so'ng va shu yerda to'planadi. Ko'proq to'playsizlar, keyin odamchani ustiga bosasizlar. Pastda ezdik va mana nikilarni yozasizlar. Mana masalan bitta tanishimiki bor edi. Masalan shu kanala shu nikinimni yozish kerak. Masalan boshi asha nima degan bo'lsanglar, masalan tanishimiki shunaqa yerda deylik, keyin shuni ustiga bossizlar. Bosgandan keyin shu yerda mana qarang, orqadaylar. Shunchalik tangi yig'ish kerak. Bizda hali ko'p emas. Daje 10 ta bo'lib qoldi. Ja tushunmayman arabchaga. Shunchalik tangi yig'asizlar, orqadaylar. Shuncha tangi yiqqandan so'ng shu yerga qaraysizlar, bir xil bo'lgan bo'lsa, ezasizlar. Ezgandan so'ng shuni ustiga bossasizlar. Keyin ketaveradi. Bo'ldi. 5 minutdan keyin o'zi avtomatski o'zi qo'shilib boradi. Kela. Tushundinglar deb umiddaman. Video roligim foydali deb umiddaman. Kim video roligim yoqqan bo'lsa, likelarni ayamasdan bosib, biz qo'llab-quvvatlab tursanglar, albatta keyingi video darsligida prosmotr ko'paytirishni o'rgataman. Asa prosmotrlarni ko'paytirishni o'rgataman. Xohlasa bizni qo'llab-quvvatlab kanalga obuna bo'lib do'stlarga ulashib bomba yorib yuborsanglar, xudo xohlasa zo'r-zo'r darslarda chiqarishda davom etamiz. Mana video roligimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Kim oxirgacha ko'rgan bo'lsa, kattakon shu joygacha oxirgacha ko'rgan bo'lsa, kattakon Abdushi chin ko'ngildan rahmat deyman. Siz faqat siz kanalimga obuna bo'lmaganmisiz? Pastda qizil knopkani ustiga bosasiz, oldida qo'ng'iroqchani yoqasiz. U obuna bo'lish tugmasi. Obuna bo'lib bizni qo'llab-quvvatlab tursanglar, tez-tez video roliklar tayyorlab chiqarishga harakat qilaman. Kim izohi bo'lsa, savoli bo'lsa, kommentariyada qoldirishni unutmang. Keyingi video roliklarda ko'rishguncha, paka-paka.